Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Hozir mana Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Tohir Zuhra xiyobonidamiz. Yo'q, o'zi qishloq ham shunaqami? Tohir Zuhra qishlog'i. Qishloqda o'zi ham Tohir Zuhra xiyoboni. Tohir Zuhra qishlog'i ekan. Mana qishloqlar yo'q oldi, MFA bo'lish kerak. Turibmiz. Endi hozir mana ichkariga Tohir Zuhra'nın hakiki mana shu yotgan qabrlari shu joyga kiramiz hozir bir ko'rib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ziyoratlarimiz qabul bo'lsin. Opajon, siz mana shu yerda ishlaysiz? Havo aynigan bo'lsa ham. Ha, aynigan paytda. Endi kechki payt bo'lishiga qaramasdan opajon shu sizga mana shu siz shu qishloqda tug'ilib o'sgan. Bu yer ham O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov tashabbuslari bilan Zuhrani o'zingiz bilganingizcha gapirib bersangiz, bunyod etilgan ekan. Bizga qabrini ko'rsatsangiz, bu yurtdoshlarimizga qiziq, chunki Tohir va Zuhrani kinosi bor, yoshligimizda juda ko'p ko'rganmiz. Sevib tomosha qilganmiz. Bir o'zingizni tanishtirsangiz. Men shu Tohir Zuhraga nazoratchi ishlayman. Mana bu tarix asosida bu nimalar qo'yilgan? U tarafdan yesiz. Yuring o'sha tomondan bir yurib. Mana bunga e'tibor beramiz. Birinchi bu nima bu? Buni tushuntirib bering. Endi Tohir Zuhrani eshitgan bo'lsangizlar kerak, asosan G'uzor rayonida mana shu qishlog'imizning asosida barpo etilgan bu Tohir Zuhra xiyoboni. Oldin bu yerda katta qasr bo'lgan. Shu yerda katta qasr bo'lgan. Shu hozirgi atrofda. Bu yerda bir podshomiz bilan vazir yashagan. Ular bir kun nimaga chiqishadi? Ovga chiqishadi. Ikkalasi bir-biriga va'da berishadi. Agar meni qiz ko'rsam, sen o'g'il ko'rsang, bir-birimiz bilan quda bo'lamiz degan nimada. Mana chaqaloqlar tug'ildi. Ha, chaqaloqlar mana ko'rib turganingiz bir chaqaloqlar, ha? Ikkita qo'lida. Aha. Tepadan turibdi bu haliga askarning qo'lida komon. Bu pastda nima? Keyin chaqaloq tug'ilgandan keyin bir vaziyatda tug'iladi. Bular bir-birini yaxshi ko'rishadi. Lekin buni katta bo'lgandan keyin vazir, ha, vazirning nimasi? Endi vazir bo'ladi-da, nimasi? Farhodning dadasi. Lekin uni ko'rolmaydiganlar bo'ladi. Ko'rolmaydigan Tohir dadasi. O'ldirishga harakat qilishadi. Bu ikkalasini katta bo'lishib nima qilayotgani? Mana, ha, tasviri. Man bu yerda ham yigitlik, kuyov. Ikkasining axti bo'lmoq qilishayotgan vaqtda. Aha. Bu esa keyin lekin o'xti. Alo. Ha. Hozir. Chiriyatlarga, nimalarga qiziqishadi. Lekin uni chalg'itishga urinishadi. Qulog'idagi boyaga shayton yo bo'lmasa jin. Nimalar, ha, jin nimalari. Shuni tasvir qilingan. Tasvir qilingan. Ya Tohir. Farhod va Shirinda nima qilyapti? Tohir. Aha. Nimasida? Endi bu mana bu yalmog'iz kampirni anaqasi. Nima deydi haliga? Tasviri. Shunaqami? Haqiqatdan. Ha, buchi mana haqiqatda mana buni e'tibor bilan ko'rishlaringiz mumkin. Haliga sandiq. Shunaqami? Haqiqatdan. Keyin buni bosa eshitgandan keyin. Sandiqni qarang mana. Ha. Bosa eshitgandan keyin Tohirni suvga sandiqqa solib, og'izdirib yuborishga harakat qiladi. Shu bitta shu joyga ma'lumot berib ketsangiz. Daryo mana shu ko'rib turganda orqa tomonda daryo o'qib kelgan-a? U qayerdan? U taxminan endi yerdan nima? 500 km man narayomizda katta bir 500 metr. Ha, daryomiz bor. O'sha joyga bo'lgan voqea. Ha-ha. Yo, og'izdirishga harakat qilishadi. O'sha joyda bo'lgan. Ha, mana askarlar og'izdirib yuborishga harakat qilishyapti. Bu sandiq nimadan? Bu sandiq oqib boryapti. Qoldan Xorazm daryosi bilan o'zimizning daryo bir-biriga tutashib ketgan bo'ladi. Tutashib ketgan bo'ladi. Bu daryo oqib Xorazm eliga
borib qoladi. Borib. Aha. Bu mana karvon. Ha, karvon. Ha, tuyalar. Borishadi. Ha, bu. Endi ha, bu chi? Bu endi hammasini endi tartaysam, bu farhatda nimani jang qilgan nimasi? Tohir. Tohir bilan Qora Botirda. Qora Botirda. Bo'lishadi. Endi qizlar daryoning bo'yida, Xorazm shahrining qizlari daryoning bo'yida hammasi o'ynab kulishib o'tirganda sandiqni ko'rib qolishadi. Sandiqni ko'rib qolishadi. Mana o'sha sandiqni qarang, videoda ko'rsatishim mumkin. Sandiqni. Sandiqni ko'rib qolishadi. Bu haqiqatan bu bo'lgan, ha? Bo'lgan voqeada. Bo'lgan voqea. Kinolarda ham ko'rganmiz, agar esa. Kinolarda ham ko'rgan bo'lsangiz, Xorazmga keyin Xorazm qizlari bu sandiqni tutib olishadi. Qarasa, bir yigit yotgan bo'ladi. Sizga bitta savol. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz qiziqadi, shuni bilishga harakat qiladi, lekin Tohir va Zuhraning qabri qayerda joylashganligini ko'pchilik aniq ma'lumotni bilmaydi. Lekin mana hozir Qashqadaryo viloyatining Buzoq tumanidamiz. Hozir mana qabrni bizga ko'rsatsangiz, qabr qayerda? Eshitishim bo'yicha haliga Jo'rabek aytayaptiki, eshitishim bo'yicha xalqlarning o'rtasida shunaqa gap bor. Tohir bilan Zuhraning o'rtasiga Qora Botir ko'milgan. Shuni o'rtasida ikkita atirgul Qora Botir yotgan qabrni ustidan qora atirgul o'sib chiqadi deyilgan. Shunga bir aniqlik kiritsangiz, yurtdoshlarimiz juda ham shu narsani sevib kutib bilishni xohlaydi. Haqiqatda ham bu qiziqda, bu hozir qanday gapirib bersangiz. Keyin Xorazmning qizlar tutib olishganki yigit, lekin aytadi, men o'sha yoqqa bormasam bo'lmaydi, men o'zimning suyganim bor, Zuhra deb aytadi. Undan keyin Zuhra nimani Xorazm shohining podshosi buni o'zining yurtiga qaytartiradi, qaytib keladi. Lekin Qora Botir o'rtasida jang ketadi. Qora Botir ham Zuhrani yaxshi ko'rib qoladi. Kinolarda bilaman shunaqa. Yaxshi ko'rib qoladi. O'shandan keyin ikkalasi bu ikkalasining o'rtasida jang ketadi. Mana shu atrofda jang bo'ladi. Jang bo'lgandan keyin nimani Qora Botir bilan do'stlar, hozir havo aynigan. Bizlarda biz vodiyda yashaymiz. Bir-birini o'ldirishadi. Hali turtak chiqarmagan. Mana bu yerda manzara nima qilgan qiz butun joyiga qas qiladi. Hozir mana o'shani o'sha qabrga qabrga yetib keldik. Xulosa qilishingiz mumkin bo'lsa. Haqiqatdan mana shu qabr haqiqatdan shu mana. Kiryapman. Mana ham birinchi marta kirishim. Juda hayajondaman. Tarixiy joyga kiryapmiz. Ko'pchilik qiziqtiradigan endi shu narsaga aniqlik. Mana buni, ha, buni ramziy belgisi. Bittasi Tohirniki, bittasi Zuhraniki. O'rtada Qora Botirning mana chaqirtgan nimasi qabriga, ha, qaritgan mana chaqirtgan. Chaqirtgan o'sib chiqqanda uni qabri. Hozir ushlasak, chiqsak bo'ladimi shu? Ha, bemalol. Buni tagida nima joylashgan? Buni tagida endi bilmadim, shu ramziy belgisini nima qilsin? Ha, agar endi bizaga asl qabrini ko'rsatsangiz, qayerda yotganini. Qayerga qarab yursak bo'ladi? Azizlar, eng qiziq joylarga yetib kelyapmiz. Qiziq, haqiqatan ham hayajonda, men badanlarim hayajonli daqiqalar. Sizda-chi? Menda ham. Juda ham. Siz o'ylovdingizmi shunaqa joyga kelamiz? Yo'q, o'ylamaganmiz. Bismillahirrahmanirrahim. Zuhraning qabri. E'tibor berib mana ko'rsatasiz, operatordan so'raymiz hozir. Bunaqa endi sevgi bunaqa kamdan-kam bo'ladi, to'g'ri. Bu Zuhraniki. Bu Tohirning qabri. Bu Tohirning qabri. U Qora Botirning qabri qayerda? Qora Botir mana changlab o'shaning nimasi. Hech kim buni nima buzisha olmaydi ham, hech kim arasiga kira olmaydi ham. Buni ichida hech kim kira olmaydi. Yo'q, hech kim kira olmaydi. Mana qora tikan o'sgan deb, qora gul o'sgan deb eshitgandim. Do'stlar, yurtdoshlar, buni ko'ringlar mana. Opamiz shu yerda mana ishlab, yoshliklaridan tug'ilib, shu tarixni bilganlar uchun aytib beraman. Burda hech kim nima borligini bilmaysiz mana ichida nima. Yo'q. Oldin mana shu yerga hammasini nimani qilish uchun, obod qilish uchun traktor solishgan. Afsuski traktorchi
shunday buldozorchi shunday kirganda, shunday traktor bilan yonib ketgan. Buldozorchi shu yoni surmoqchi bo'lgan. O'shandan beri buni Qora Botirning nimasi ramzi nimasi sherga qabri sherga deb hamma sherga tiqinishadi. Endi Qora Botirim menimcha tarixiy shaxs. Tarixiy. Tarixiy. Çünkü bunun joyini hech kim buzish olmaydi ham. Tegish olmaydi ham. Hech kim. O'sha buldozerchiga kelgan oxiri nima bo'ldi mana shu joy? U yonib ketgan, vafot etgan. Vafot etdi. Vafot etgan. Ha. Bu joy, bu joyda men birinchi marta lekin ko'p eshitganman, birinchi marta ko'rishim. Haqiqatan ham bu yerdan o'tganman, lekin ko'rmaganman. Mana hozir qaray do'stlarim, yurtdoshlar, aziz yurtdoshlar, mana yoqqamir e'tibor berishingiz mumkin. Juda ham katta changal chakalakzor, changalzor, qora tikan mana. Azizlar yana ko'ningizni nima bu tarafga buring, operator. Bu qanaqa joy bu? Yondilar. Bu daraxt qanaqa daraxt? Qanaqa daraxt bu? Bu daraxtdan nima qayrag'och bu daraxt men birinchi marta ko'rinishi juda ham boshqacha yaqinroq olib borsangiz operatordan so'raymiz barg bor ekanmi qanaqadir bo'xarda bo'ladi g'ujum deyiladi o'zimizga g'ujum g'ujum daraxti g'ujum daraxti ko'kma bu gullaydi lekin shakli ham boshqa daraxtlarga nisbatan boshqacha Jo'rabek daraxt kamdan kamda kamdan g'ujum g'ujum daraxti ekan nomi g'ujum juda ham boshqacha tarz o'qrani shu yerdagi daraxtlar umuman hech kim tiginisha olmaydi. Uzlari. Umuman tigini hech kim tiginisha olmaydi. Kesib ham bo'lmaydi buni. Yo'q. Faqat bitta-bitta qo'yamiz, shoxlar o'tsa, bitta-bitta qo'yamiz, o'zi mana shu shaklda turishadi. Mana o'zi ko'k erta bahordan kunki bo'ladi, yana mana shu shaklga kirib qoladi. Bu daraxtlardan keskin farq qiladi. Bu joyda mana hozir kelin-kuyov mana yosh kelin-kuyovlar shu joyda ziyorat qilib aylanib ketishadimi? Ha, aylanishadi. Ko'pincha qayerdan keladi? Qanaqa insonlar keladi bu yerda? Endi ko'pincha ziyoratga ko'proq nimani kesiroq odamlarimiz ham keladi. Kelin-kuyovlar, yoshlarimiz aylanishga harakat qiladi. Qiziq hamma. Ha. Bu qachon bularni qabri qachon bunaqa e'tibor berilib, bunaqa obodonlashtirilgan. Bu ancha yil bo'lgan mana. Ancha yil bo'ldi. 2015-yil, 14-yil prezidentimiz Karimov buvamiz nima qilgan? Obod tashabbuslari bilan obod qilgan. Lekin oldin ham bor edi bu. Bu juda oldindan bor edi. Oldinda endi yerlarni chiroyli shaklga berib, chiroyli remont qilishib. Bu hozir mana yana bir narsaga e'tibor beringlar Jo'rabek. Juda ham katta chakalakzor. Hali bu tarafdan ham o'tamiz, yuring. Lekin buni ichida nima borligini hech kim bilmaydi, kirmaydi odam. Yo'q, qo'rqadi kirishga. Qo'rqadi. Hech kim, ha. Yo'q, bizlardan o'tib ketgan bobolarimiz ham aytganda hech kim kira olmaydi buni ichiga deb. Buni ichiga. Ha. Bu o'sib ketib shunaqa o'zi qurib, o'zi ko'karib, o'zi nima qilib ketaveradi. Hech kim tegisha olmaydi. Qarang, shunchalik qarang, buni ichiga hech kim kira olmasa, buni ichida nima borligini bilmasangiz, juda ham sirli. Allohning bir mo'jizasi-da. Shunaqa, shunaqa. Haqiqatan. Rahmat sizga, shunchalik bizga yurtdoshlarimizga va obunachilarimizga yaxshi ma'lumot berdingiz. Yurtdoshlarimiz xudo xolasa sizga ham rahmat aytishadi degan umiddamiz. Albatta rahmat aytamiz. Biz juda xursandmiz. Mana tarixiy joyda o'turibmiz. Endi bularni sevgisi abadiy. Haqiqatan. Yoshlarimizga hamma insonga bu o'rnak bo'ladi. Buni kinolarini ko'rganmiz, juda sevamiz. Hozirgacha ham ko'rish xohlaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmat sizga opajon. Mana shu xalqimizni xizmatidan charchamang. Mana shu mehmonlarga mana shunaqa o'zingizni bilganlaringizni gapirib berganingiz uchun juda ham xursandmiz. Nima deysiz, Jo'rabek? Men endi bu tarixiy obidani ko'raman deb o'ylamaganman. Qarang. Rahmat aytib qolamiz sizga opajonim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa xalqimizga rahmat. Bu joylar nima? Mana bu joylar ham shu bog'ni territoriyasi. Azizlar, sizlarga ham taklif qilardim, kelib yurtdoshlar kelinglar. Aprelga nima edi? Aprel maylariga ketsa, mana bu
atır gülüm, orjin soğuk, numa kaldı. Lekin başka çoğu. Bu atır gülüm? Hatta açıladı. Hiç kayırdı yok ona kadar. Ona kadar gülüm. Yok. Bunu bunu ipken mi? Yok. Ya şimdi uşa vakti ikildi. Prezidentimiz taşabısı bilen. Lekin açılışı başka çoğu atır gül. Hiç kayırdı yok. Ciddiyem katta katta. Odanı uzuge torta öğrendi. Odanı uzuge torta öğrendi. Çıraylı. Kelamız kadar kalası nasip olsa. Elbette. Yurttaşlarımız gel taklif kılamız. Şuna kadar bana Kaşkadaryo'nun Qızor tumanida Tohir Zuhra qishlog'ida Tohir Zuhra qiyom bog'i bor ekan. Mana shu joyda kelib ko'rib shu joyga bir o'zlari bir guvohi bo'lishlarini istab qolamiz. Sog' bo'ling opajonim.